Video boshlandi. Hammalarga assalomu alaykum. Sizlar bilan Smo Players kanali. Bugungi videoyimizda TikTok reaksiya, kulgili, hayron qoldirayotgan reaksiya. Sizlar vaqtinglar olmaymiz, anaqa BD 10 dan baho, chunki biz bir o'zimiz. Shuning uchun bolalar, like bosib obuna bo'ling. Bu harakat, shuncha harakat bolalar, 10 minut 37 minutlik ekan video, 37 sekundlik. Shuning uchun bolalar, like bosib obuna bo'linglar. Men qadrli vaqtimni sizlar uchun video olishga sarflayman. Sizlar esa qadrli vaqtlaringni menga like, obuna, shamollagaman, uzr. Like bilan obunaga ishlatinglar. Rahmat, o'tgan safargi videoga 60 ta like qilib beribsizlar. Buning uchun alohida rahmat. Va yana bitta narsa, bizga 60 ta obunachi bo'ldik. Buning uchun ham alohida rahmat bolalar, alohida. Xo'sh, videoni boshlaymiz. Ha, ozgina ovozini ko'tarib. A, o'zi ko'pchilik bilgan. O mani assalim shakkarim. Qa? Yo, 306 metr, okey. Okey. Let's go. Ye. Ye. Ha, Scott ekan. Ha, o. Man братан yomon ekanda. I, bosilib ketdi. Yo, брат. I, ichkari kirib ketdi. Emotsiya qilyaptimi? Yo shunday bo'la. Emotsiya qilyapti. Ya, bechoralar, otamni o'qib o'tmaydi vaqtda. Qilyapti. Ichkari kirib ketsa bo'lmaydi, lekin. Ya, valla, isha. Qaranglar, o'qib o'tmaydi, oxiri o'tib qolgan o'qib. A, yo, bunisi rostdan крыса larga shunday qilsa yaraydi. Xo'sh, keyingi videomiz, uchinchi videoda adashmasam. O, okey, bu ham o bola, sizlar savolda, rostdan shunaqa bo'lishi mumkinmi? Uchtasi bu tarafdan, orqasidan bittasi kelyapti. Keyin uchtasini bittada otyapti-da, orqadagisini keyin otib qo'yapti. Shunaqa bo'ladimi yo bu o'ylab topilganmi? Kommentga yozib qoldiringlar, men bilmayman что-то shu narsani. Okey. Tidem. O, bitta hech yaxshi. Ye! Ye! O'zbekmi? O'zbek ekan. Revi. E, mana o'zbeklar kuchini ko'rib qo'yishsin deydi-ki. Ye! Nima qilyapti? Ye! Uncha tez o'ldiryapti. Aa, hak orqali. Xo'sh, keyingi video. Bitta. Okey. Молодец. Zo'r. Ishi. Okey. Bitta minus. Ikkita minus. Uchta minus. Yo, Scott yubordi. Let's go. Ketdi, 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 ketdi. Брат, orqasidan quvlang. Quvlang, yetasiz. Qanday qilib jonni qaranglarda, qanday qilib to'rttasini ko'p yordi. Вообще. Okey, au. Yo! Okey. Bittasi minus. Joy. Ye! O'zi bilmagan holda qilyapti. Точно. Orqadan kelib qoldi. O'q qolmay qoldi ogiga. Okey, dedim. Manimcha haker. Chunki unday qilish mumkin emas. Ah, headshot. Ban. Ban, VPN. She. VPN qil. Ah, no, ye. Ye. Ah, go go. Okay. Okay, let's go. Ye. Uchinchisi kelib qoldi. Uchta крыса o'sib kerak edi. Ay. E. E. O, нормальный? मेरी जबान टूट गई यार। Nima deyapti? Вообще bolalar. Let's go. Bro, shisiz. Go. Ye! Ha, buni bilamiz. Qilib. Let's go. O. Ultimate Royal emasmi? Shu. Bittasini добить qilishga to'rtta o'q ketdi. Oh, чётко. Alkejik, ye, horrorda nechta o'q ketdi. Ya, sha o'qni qara. Jonni qara. O'qni. Odam bor, o'ling. O'ling, братишка. Reaksiya bo'lmasa o'ling degani. Madrid. Ur. Okey, ikkita. Skat manimcha. Yo! Muhimi to'rttasi urib ketdi. Muhimi keyin o'ldi. VPN. Aa, VPN aytdimi? Aa, onangni. Shunday so'kkim keladi shu VPNlarni. Voy. Ana братишка hayron. Nima qilyapti bu endi? To'g'rimi? От души. От души. Welcome to Ultimate Royale. Oh, welcome to Ultimate Royale. Let's go. Hozir nimadir bo'ldimi? Tushunganlar kommentga yozinglar. Men tushunmadim o'zim. Ya! Ay, kechiksiz. Yo, hammamiz muzli. Ya. Okey. Bu dinga qarshi Allah'ın gel kuruyorum Allah'ın so'kapti. I wanna say Alhamdulillah, God give me everything. Alhamdulillah. I know you got this, you don't like this. Okey, bu manimcha dinga qarshi, islom diniga qarshi. Hozir ko'ramiz oxirigacha. Ay. She, mana sanga. От души yo'lla. Kommentga Alloh legenda deb yozib qo'yamiz. Alloh eng zo'ri Alloh. Qani, братан? Ovqat ot topdi. Kulak urmoqchi. Mana kulak. Mana kulak. Ana ikkinchi marta kulak. Let's go. Alhamdulillah. 18 11. Kes. Mana Alloh. Ye, avvalda faqat o'qi bor. Skarda yo'q. Skarda yo'q. Nima qiladi? O'ldiradi, bola boshqa nima qila oladi? Hamma joyda tam. O'zini, o'zi bo'lmasa. Ye, 416. Bunaqa videolarni ko'pini ko'rganman. Manimcha uyga borsa Viktor kuta oladi. Yo uyga chiqolmay o'lib qolsa, botlarga o'xshab. Chi. Ya, chiq. Ya o'l. Ya! Urib qo'ydi. Nima dedi? Nima deydi? Yaxshi eshitdingmi? Abshir. Okey. Ye, arkada bot bor ekan. Ye! Bot bor ekan. Dedim. Nima? Bitta ikkita hit. Manimcha VP emas, chunki u ham to'rtta shot olgan. Uchta shot. Lekin unda 3ta, bunda 15 ta. Ah, hey. Let's go, bro. Chotkasi, bro. Sizdan zo'r yo'q. O'ldirib ketibdi oxiri. Chi! Odam ko'pligini qaranglar. Odam ko'pligini qaranglar. Братан bor bitta, Viktor. Ur! Ur! Hus buni. Ya! Sherigi ham buni qo'lida. Ya! Squat yopyordi. Viktor sela. Kommentga Viktor Sela yozib, like bosib obuna bo'lamiz. IQ. O, братан, вообще, o, IQ. 12. Короче, tushungan joyimda tushunmagan tushunmagan. Ye! Yuvmagan bolalar. Man do'stlarim вообще. Manda bir marta bo'lgan. Shunday nok qilib qo'yapti-da. Hamma jo'rlarni darrov o'rab tayyorlab, mana shunaqa narsalarni o'tib, to'sh tarqasi olib ketib, nima qarang. Ha, anaqa olib bir yo'q, man брат qarang. Брат shege. Oxirigacha от души. Nok. Вообще bular. Bekor qildida. Nima shunday qilishadi? Xuddiki bir yutayotgandek qiladi. Hozir qaranglar, qaranglar. Nimadir bo'ladi. Uchib ketadi. Ya. Ye, odam bormi? Ya. Yeah, let's go. ఎందుకని నువ్వు బతుకుతావు? Ey, qiyshiq, kachal. Endi yur orqadan. Ya, moshina bosib ketamiz. Moshina. И bom. Squad minus. Minus squad bolalar. Xo'sh, videomiz tugadi. Sizlarga yoqqan bo'lsa videomiz like bosib obuna bo'linglar, chunki biz tezroq 100 ta bo'lishimiz kerak va shu videoda bilan 70 ta like yig'dinglar. Yig'dinglar, qanaqa yig'dinglar? Yig'ib beringlar bolalar. Sizlarcha от души yangi video chiqaraman. От души bo'lalarim, aka ukalarim bilan ham, Sarti Shoh bilan agar 100 ta bo'lsak yo 1000 ta bo'lsak, yuzimizda, ismimizda, keyin qanday ko'rinishi o'shada короче qilamiz va shortsga yangi video joylaymiz. Yangi video joylaymiz shortsga. Hamma bolalar. Hammalaringga xayr. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.